Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tababat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobi audio tarjima sharhlarini davom etmoqdamiz. Bugun 21 noyabr 2020 yil. O'tgan darsda yangi xurmo haqida suhbatni yakunlagandik. Bugungi dars anor haqida boshlanadi. Rumman arab tilida, granaty rus tilida. Muallif bu yerda Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi anor haqidagi oyatni keltiribdilar. 55-sura, ya'ni Ar-Rahman surasining 68-oyatida ularda turli xil mevalar va xurmo hamda anorlar bordir deydi. Ya'ni ularda bu yerda ma'nosi jannatdagi ikki bog', ya'ni ikkala bog'da ham turli mevalar bor, jumladan xurmo va anorlar deydi. Anorni jannat mevasi ekanligini haqida aytilmoqda. Shirin anor mizoji issiq va ho'ldir. Undan olingan sharbat yo'talni to'xtatadi. Taomdan so'ng iste'mol qilish, anorni iste'mol qilish oshqozon demak buzilishlariga foydalidir. Ya'ni o'sha oshqozon buzilishlari, gastritlarni oldini oladi. Taomdan keyin iste'mol qilib turish. Demak, oshqozonga quvvat beradi, yaxshilaydi. Anorlarning navlari ichida eng yaxshisi imlisi deb nomlanadigani deyilgan. Nordon anor mizoji sovuq va quruqdir. U safro uchun yaxshidir. Undan yalpiz solingan anor qiyomi tayyorlanadi. U qusishni, ya'ni qayt qilishni to'xtatadi va oshqozonni mustahkamlaydi. Nordon shirin anor esa yuqoridagi navlarning o'rtasidadir. Ya'ni mizoji ularning o'rtasida. Bu anorning navlari barchasi yurakning tez urishi, kuchli urishini pasaytiradi. Abu Nuaymdan shunday hadis keltiriladi. Anas radhiyallohu anhudan eshitgan ekanlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan anor haqida so'rashganlarida u zot javob beribdilar. Dunyoda anor yo'qki, shunday anor yo'qki, unda jannat bog'laridagi anorning donagi bo'lmasa, biror bir, demak, bir dona bo'lsa ham donagi bo'lmasa. Va boshqa hadisga ko'ra biror bir anor yetilmaydiki, u jannat bog'laridagi suvlarning tomchisi bilan sug'orilmagan bo'lsa. Yana shunday hadis borki, har kim, ya'ni har anor iste'mol qiluvchining yuragi harakatga keladi, shayton esa uni tark etadi. Demak, qalbni harakatga keltiradi, shaytonni esa haydaydi. Mana yana bir boshqa hadis, Ali radhiyallohu anhu aytadilar, har kim anor iste'mol qilsa, uning qalbida Allohning nuri paydo bo'ladi. Ya'ni har kim anor iste'mol qilayotgan kishi borki, qalbida Allohning nuri bo'ladi. Nuri bo'ladi ekan. Endi ekan demaymiz, albatta bularga biz iymon keltiramiz. Hadislarni sahih yoki zaifligida yoki boshqa holatida roviylaridan ma'lumotimiz yo'q bu kitobga binoan, lekin mana shu yerda keltirilayotgan hadislarni qabul qilamiz va bularning hikmati borligiga ishonamiz. Qachonki Ibn Abbos biror bir yerda anor donagini ko'rib qolsalar, birdaniga uni olib ko'tarib olib yeb qo'yardilar. Odamlar u kishidan so'rardi, so'rashganida nega bunday qilasiz deyishganida u zot javob bergan ekanlar. Men iymonim komilki, men qattiq ishonamanki, yer yuzida biror bir anor yo'qki,
Onun içi de cennet bağlarından bulgen anarının donagi bulmasa. Belki uşa anar mana şudur. Belki uşa dona şudur degenler. Taomga anor iste'mol qilish, qo'shib iste'mol qilish turlicha inson organizmiga ta'sir o'tkazar ekan. Anorning po'stlog'ini iste'mol qilish oshqozonni yashil rangga kiritar ekan. Shuningdek, Al-Amadi aytadilar, ular Ibn Butlandan eshitgan ekanlar, Ibn Butlan shunday degan ekanlar. Agar inson anor navdalarini 3 kun davomida iste'mol qilsa, butun yil davomida ko'z shamollashlaridan xalos bo'ladi degan ekanlar. Demak, ko'z shamollashlari, bu yerda oftalmiya deyilgan, uni turli xil turlari bo'ladi, infeksion, mexanik yoki elekt nurlardan bo'lgan ko'zga bo'lgan zararlar. Har qanday zararlarga anor foydali ekan. Mana tibbun nabaviyda anor haqida mana shunday ma'lumotlar kelgan ekan. Hozirgi zamonaviy tibbiyotda ham, tabobatda ham aniqlanganki, anor juda foydali. Foydali xususiyatlari shundaki, u qand miqdori kam saqlaydi. Demak, qandli diabet kasallarga ham, bemorlarga ham ijobiy foydali ta'sir ko'rsatadi. Iste'mol qilsa bo'ladi, davolanishda ham foyda beradi. Shuningdek, qonni suyultiradi. Uni tarkibida qon suyultiruvchi atsil salitsilik kislota kabi moddalar aniqlangan. Qon quyuqlashganda foyda beradi. U turli xil antioksidantlarga ega. Bu degani turli xil zararli moddalar, modda almashinuvida chiqadigan radikal moddalar deymiz, qaritadigan moddalarni chiqarib yuboradi organizmdan, ularga qarshi kurashadi. Mana shu jihatdan toksinlarni chiqaruvchi demak xususiyatga ega ekan. Yana shuningdek anor haqida nima deyishimiz mumkin? Kamqonlikni davolashda qo'llaniladi, qonni ko'paytiruvchi sifatida foydali. Asablarni tinchlantiruvchi xususiyatiga ham ega. Inson umuman meva iste'mol qilganda qandaydir tinchlanadi. Qur'oni Karimda shu vaqtda fakihatun deb kelgan oyatlarda ko'ramiz, insonlar jannatda mevalarni yeb rohatlanadi. Kayfiyati ko'tariladi. Shu jumlada mana yuqorida bekorga bejizga Ar-Rahman surasidan bu oyat keltirilmagan, o'sha anorlar insonni kayfiyatini ko'taruvchi, stresslarni yo'qotuvchi, asabiylikda demak uni zararini ketkizuvchi. Mana shunday tabobatda mana hozir yuqorida aytildi shirin va nordon anorlar haqida. Luqmon hakimda shunday ma'lumot kelgan edi. Safroni o'sha ketkizish uchun insonda safro ko'payganda mana shu shirin anor bilan nordon anorni aralashtirib kechqurunga qo'yib, ertalabda asal qo'shib iste'mol qilsa o'sha safroni ketkizadi degan ma'lumotlarni esladim. Demak, mana shunday ajoyib xususiyatlarga ega anor. Yana nima deymiz? Anor ichni qotirish xususiyatiga ham ega. Shuning uchun uni ko'p iste'mol qilish ichni ham qotirishi mumkin. Uni endi yumshatuvchi qo'shimcha mahsulotlar iste'mol qilsa, ichni qotishini oldini olish mumkindir. Donakida shunday xususiyat bordir. Demak, yana aytishimiz mumkin, dubilni svoystva deydi, ya'ni bujmaytiruvchi xususiyatga ega. Shuning uchun anor po'stlog'ini damlamasini og'iz demak chayish orqali turli xil stomatitlar bo'lsin, yallig'lanishlar bo'lsin, tomoq og'riqlarida ham anor po'stlog'ini damlamasidan foydalansa bo'ladi. Ich ketganda, diareya ich surilganda ham o'sha anor po'stlog'ini qaynatma damlamalaridan ichish bezarar, foydali, tabiiy bir ichni qotiruvchi, ya'ni ich ketishini to'xtatuvchi vositalardan biri deb bilaman. Hattoki yosh bolalarga ham tavsiya qilamiz, homiladorlarga ham ich qotgan va ich o'tgan vaqtda xullas. Mana shunday, demak, tabiiy bir yana ko'plab buning xususiyatlari bor. Bu vaqtda yana ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Keyingi mahsulot bu ramil, pisok, ya'ni qum. Qum haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Agar insonni ko'mib qo'ysangiz, qachonki u inson istisqo bilan qiynalayotgan bo'lsa,
Qumga ko'msangiz istisqoli bemorni, bunda dard, ya'ni kasallik orqaga chekinadi, ortga chekinadi va u qaytib kelmaydi deydi. Mana ajoyib bir holat, tabiiy bir davolash usuli istisqo, ya'ni suv yig'ilishi. Bu yerda jigar kasalligida misol uchun gepatitlar tufayli oxirgi bosqichida sirrozlar kelib chiqqanda uning asorati sifatida asid deymiz, qorinda suv yig'ilishida shu narsani aytishimiz mumkin. Vadyanka deb endi boshqa sohalarda ham bo'ladi. Yorg'oq sohada ham, boshqa joyda ham suv yig'ilish nazarda tutiladi. O'sha sohani demak qumga qo'yilsa, ko'milsa, qum o'ziga o'sha narsani shimib olishi bu yerda nazarda tutilgan bo'lsa ajab emas. Keyingi mahsulot bu rayhon. Rus tilida sladkiy bazilik deb nomlanadi. Rayhon issiq mizojli. Uning xushbo'y hidi quvvatlaydi yurakni, yurakni quvvatlaydi. Demak, unga suv sepib qo'yilsa, barglariga yaxshi mustahkam uyquni ta'minlaydi deyilgan. Imom Buxoriy rahimahulloh quyidagi hadisni keltiradilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim unga rayhon taklif etilsa, yani rayhon berilsa, u rad etmasin dediler. Zero onu kabul qilish oson ve u juda yoqimli hidga egadir dediler. Mana shu qisqa ma'lumot kelgan tibbi nabaviyda. Zamonaviy tibbiyot ham bu rayhonning xususiyatlarini tasdiqlagan, qadimiy bir o'simlik ekan bu rayhon, xushbo'y hid taratuvchi degan ma'noni anglatadi. Rayhon nafaqat shu oshxonalarda, tibbiyotda keng foydalaniladi. Organizm uchun foydali xususiyatlari behisob. Misol uchun mana foydalanishda pazandachilikda ham foydalanadi dedik, konservalash sanoatida foydalaniladi. Unda kamfora, efir moylari bor. Shu mahsulotlarni pardoz andozlarda vosita sifatida, xushbo'ylik sifatida foydalaniladi. Shifobaxsh xossalari esa quyidagilar. Rayhonda shunday bir shifobaxsh xususiyati bor. U infeksiyalarni, mikroblarni, virus, bakteriyalarga qarshi antibakterial xususiyatga ega. Shuning uchun uni demak og'iz chayishda, hattoki tishlardagi tosh, kariyesga qarshi kurashda sinalgan vosita hisoblanadi. Uni shunaqa qaynatma va damlamasi milklarni ham mustahkamlaydi. Shuningdek, rayhon turli xil bosh og'riqlarini davolashda ishlatiladi. Migren bo'ladimi, qon bosim tufaylimi, shamollash tufaylimi, bularga rayhon foyda beradi. Rayhon damlamasi yo'talni qoldirishda, ko'k yo'talda yaxshi natija beradi. Nafas yo'llari kasalliklarida, hattoki sil kasalligini davolashda ham foydalaniladi. Rayhonda mavjud bo'lgan shifobaxsh moddalar turli xil organizmdagi mana bu qondagi xolesterin miqdorini pasaytirishda foydalidir. Shu sababdan yurak xastaligi bor kishilar uchun ovqat tarkibiga qo'shib iste'mol qilish tavsiya etiladi. Shuningdek, rayhon yordamida buyrakdagi toshlarga qarshi kurashish, ya'ni ularni parchalashda, haydashda foydalanilsa bo'ladi. Og'riq qoldirish xossasi ham buyrak sanchiqlarida foydali. Rayhonning barglari qaynatib, tindirilgan damlamasi oshqozon ichak kasalliklarida, gastrit misol uchun oshqozonni yallig'lanishda, kolit ichaklarni yallig'lanishida, meteorizm deymiz mana qorindan bo'lishida ichilsa yaxshi natija beradi. Asab tizimini tinchlantiradi dedik, tushkunlikka barham beradi, immun tizimini mustahkamlaydi. Mana shunday ajoyib bir o'simlikki, hattoki radiatsiyaga ega bo'lgan ba'zi radiatsiyaga tushgan insonlarni ham davolashda ishlatiladi. Foydali xususiyatlari turli tuman. Kuch quvvatni tiklashda, yangi uzilgan, quritilgan yoki qaynatma, damlama shaklida iste'mol qilinsa bo'ladi. Mana shunday rayhon haqida ma'lumotlar hozirgi zamonda ma'lum. Jarohatlarni bitiruvchi vosita ham sifatida qo'llaniladi. Demak, shamollashlarga qarshi vosita, peshob haydovchi vosita va turli tuman.
Mana rayhon haqida mana shu ma'lumotlarni qo'shimcha qildik. Keyingi mahsulot bu, demek ki ra harfi tugadi, zay harfi boshlandi. Zubd masla, ya'ni yog'. Bu yerda saryog' nazarda tutilgan. Saryog' issiq va xul mizojli va birinchi darajaga kiradi. Birinchi darajadagi. U turli xil damlamalar, irituvchilar tarkibiga kiradi. Shunaqa vosita sifatida qo'llaniladi. Eng yaxshi saryog' bu yangi saryog'. Ya'ni endi olingan saryog'. U ich qotishlarda, quruq yo'talda juda yaxshi yordam beradi. Biroq ishtahani pasaytiradi. Shuningdek, uni asal va xurmo qo'shilgan holatda biroz quritib, yog'ni quritgan holatda iste'mol qilish taomlardagi turli xil g'alati o'sha yoqimsiz ta'mlarni yo'qotishga yordam beradi. Ayniqsa homilador ayollarda bu juda yaxshidir. Bilamiz, homilador ayollarda shu toksikoz kuzatilib turadi. Har qanday hidlarga, ta'mlarga ko'nglaniydi. Mana shunday holatda saryog' foydali ekan. Unga faqat asal, xurmo qo'shilsa, uni biroz quritilsa, mana shu holatda demak foydali ekan. Abu Dovud aytadilar, Ali radhiyallohu anhu saryog' va xurmoni yaxshi ko'rardilar. Va Abu Nuaym ham xabar keltiradi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar bir vaqt Oyisha onamizga, "Men seni saryog' va asaldan da ko'proq yaxshi ko'raman" dedilar. Mana shu saryog' haqidagi ma'lumot edi. Hozirda ustoz xirurg, sirkumsiziolog Shoyisub Islomovich ham ustoz sifatida aytadilar, yog'lar ichida eng yaxshi yog' saryog' dedilar. Hattoki jarohatlarga surishda, mana xatnadan keyin ham eng yaxshi yog' saryog' dedilar. Saryog' bilamiz, juda vitaminlarga boy, zamonaviy tarzda aytadigan bo'lsak, to'yimli vitaminlarga, oziqalarga, teriga juda regenerativ ta'sir qiluvchi xususiyatiga ega, ichni yumshatuvchi. Shu sababdan saryog'ni mana aytdik, ich qotishlarda, quruq yo'talda foydalaniladi. Mana shunday ma'lumotlar edi bugunga. Shu yerda to'xtaymiz. Inshaalloh keyingi darsda zabib, izyum, ya'ni uzum va uning quritilgani, mayiz haqida ham suhbat bo'lsa kerak. Inshaalloh zaqum, zafran, shafran haqida, zanjabil kelar ekan. Mana qiziq-qiziq ma'lumotlar oldinda ekan. Zayt, zaytun, inshaalloh darslarni tinglashda davom etishlaringizni tavsiya qilaman. Ilmlarimizni Alloh taolo ziyoda aylasin, foydali ilm olishlikni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.